ertaga durxanam deyapti. Men yoqamni nima senga dedim, mana o'kish. Yo'q, yaxshi. Choponni dedim, men nima bo'ldi? Yaxshi. Mana uni o'qing. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram aziz mehmonlar. Allah subhanahu wa ta'ala'ya hamdü salalar olsun. Cenab-ı Server Alem sallallahu aleyhi ve sellem yedirin salavatlar razım olsun. Ben etmakçı bugün gel bir yerde cüde çıraylık pandu nasihatler muhteremiz donlamımız taraftan bugün bu tilavetler hemisi cüde güzel tarzda buldu. İki ağız ilave sifatı da bu mavize emez. Havalanmur sağlığım doğrusu da ayet koymak için. Sağlığım elhamdülillah yaşımın. Buran bir ciddi keselim yok elhamdülillah menir. Allah'a hamdü sana bu hemmesi siz ezilerini dualarınızı berekat eden. Biraz şimdi yaşım ulgayanı var. Çerçeştik halas mende. Hazır ne tinçlenişim gerek, damalışım gerek. Fakat şu menge artıkça yük bul yaptı. Kim bulsa şu mavize kıbelesiz, tuyumge gelesiz deydi. Menge cüda artıkça bul yaptı. İltimas ayet koymakçı bugün yapım. Hazırda menge temayet resimle iltimas kılama. Yakşı yine uzunge kalamasam, mütehassislerine ayet işçe sizde hiç kanakı kasar yok. Fakat o'ta charchash bor, o'zingizga qarang deyapti. Shuning uchun meni hech qayga taklif qilmani, bormayman, bora olmayman, bormayman desam uzru, borishlikka imkoniyatim, toqatim, quvvatim yetmay qolyapti. Uni ustiga viloyatlarga mana shu haftada 3 marta, 4 marta viloyatlarga chiqishga to'g'ri keldi. Hozir ham nechta to'y, xat bor viloyat. Viloyatga borish kerak, kelish kerak, yo'lni o'zi qancha. Undan tashqari suhbat qilish, shu narsalar menga yoshim ulg'aydi. Men 34 yoshida xizmatga chiqqanman. U paytda hozir 5 ta 4 ta ular ulug'lar bor xolos hozir. Ulug'lar qolishmagan desa bo'ladi. Bitta mo'sin qorbochim turibdilar xolos turibdi. Biz xizmatdagi paytimizda bir oy bir daniz to'lardi ulug'larga. 2002-yil safardan kelsam Abdulatif xondomlar mu Ubaydulloh Masbotjon qoptilar xolos Mo'sinxon turdonlar. Hammalari o'tib ketishibdi. O'shanda zotlarni oldida biz suhbat qilib xizmat qilyapmiz. U zotlarni oldida men juda o'ta bir past, umuman bir odam emasman. Bu hozirgi imomlar, hozirgi bu ahli ilmlar ko'z quvaladigan darajada yaxshi ilmga ega bo'lgan. Alhamdulillah, Allohga hamd va sano. Lekin shu odob deb bizni oldimizda mikrofon ushlamaydi. Shu bugundan boshlab imom domlangizni mahkam ushlang. Mavizani qilsin. Imommi, imomatchiligini qilsin. Eplolmasa eplaydigan bo'lsin. Eplolmasa yig'ishtirsin. Endi biz katta odam, qarib qoldim, hamma talab qilaversin. Mehmonxonaga bir kishi kelib, bir iltimos bilan kelsa, shuma uzrimni aytsam, u odamni ahvolini ko'rib shunaqa siqilamanki, sal narsaga ham asabiylashadigan, diqqat bo'ladigan odatim bor. Haligi odamning ma'yusligini ko'rib, juda diqqat bo'ladim. Meni asabimni buzib ketadi o'sha odam, taklif qilgan odam. İndi borgan cihetimdeki odamını, kuzunu, kuvunagenini, onu hiç tarifden taşkara, onu kursam bugününü görsem, koşkiydi ki kuvvetim böse hamis ekele versem. Lekin biz hizmet kılıp bugünümüz bu buralarla. Hemen arsaniye vakti var bu, hizmeti kılıp bugünümüz. O yüzden davrıda cide kıyım bugünümüz. O kıyım payetlerde Allah'ın yardımını bilen hizmet kıyımız. Şunu ayet koydum ben buralarla. Beni o sorumlu koyayım ha. Ama sağlığım doğrusu hakkında dua kutuyla hiç teşviş değil, burada kasarım yok. Ben fakat dam olamam. İnan, bana öz mikrofonunu uzun aldım. Bende Huda o birden şunu gayret var ki,
Ya ben bir mikrofonla ben gapiraman deydigan odamman. Her qanday joyda mikrofonda ölüp gapiraman. Uzun içimden kelsa, kuvvetim yetsa, o'shani joyi bo'lsa gapiraman birodarlar. Bir umr sizlarga xodimman. Sizlardan minnatdorman. Alloh rozi bo'lsin. Shunchalik muhabbat qilganingizga shukr sizlarga. Agar sizlar sen kimsan desani nima bo'lardi? Qanday bir musibatda qolardik? Payg'ambarlarni toshqoron qilgan bo'lsa bu ummat. Sizlar bizni to'rga chiqarib, bizni hurmatlab, bizni e'zozlab, mashalloh. 2 kundan beri o'g'limni telefoni tinmaydi. Tinmay shu bechora javob qilyapti. Alloh rozi bo'lsin hammalardan. Ammo men ataylab bu Murodxon birodarimiz meni juda ham qadrdonim. Bu shunga kelishim ham lozim edi o'zi keldim. Yana ataylab kelishimdan maqsad sog'lig'imni ko'rsatib qo'yadim kelgandim, kelishimda sal g'alati bo'ldim. Endi baribir qarilik bor-da menda. Sizlar takka emasman-ku endi. Hozirgina mana o'zimga keldim. Iltimos, meni qiynamang. Endi yana ikki og'iz gapim endi qo'shimcha gapim bu. Asosiy gapim shu o'zi. Birodarlar, qaysi bir jamiyatda ayol kishi aziz bo'lsa, o'sha jamiyat aziz bo'ladi. Qaysi bir jamiyatda ayol kishi xor bo'lsa, kamsitilsa, uni haq-huquqini berilmasa, uni qadriga yetilmasa, o'sha jamiyat xor bo'ladi. Borgan sari ahvolimiz yaxshilikka ketmayapti aytib qo'yay. Hozir meni o'zimda 5ta 4ta kelin istab turgan jon domla deb iltimos qilayotganlar bor, tuzib kelin topib bo'lmaydi birodarlar. Qizlarimizni qo'yib yubordik, xohlaganicha o'sha vechir-pechir deydim, xohlaganicha boribdi. Maktab bitirishiga boribdi vechir deb, to'yini vechirga boribdi. U ayollar, u qizlar Fransiyadan kelganmi, New Yorkdan kelganmi, Amerikadan kelganmi deysiz, ularni ko'rsangiz tanimaysiz. Uni pattoz andazini yo'q, uni boshida hech qanaqa ishtimi yo'q. Ularni ahvolini ko'rsangiz qiyomat bo'ldi deysiz. Biz mana yerda juda Qur'onni zo'r o'qib o'tiribmiz. Juda ma'viza qilib o'tiribmiz-u. Haylanib kelib bizni qiynalganimiz qolyapti. Bilib ishingizni qilasiz, yo xotiningizga topshirib qo'ygansiz. Hammangiz xotiningizga to'g'ri, hammangizda uzr og'zimdan chiqib ketib qoldi. Qalil dar hukmi adam deydilar. Buni ma'nosi shuki, ozchilik yo'q hukmida degan gap bu. Hammangiz deganimga men dalil keltirdim. Qalil dar hukmi adam. Oz ko'pni hukmida. Demak, ma'lum bir kishilar xotinini ushlab olgan bo'lsa ham, aksar xotinini faqat rayi bilan, o'shani tuzumi bilan, o'shani maslahati bilan ish bo'lyapti. Shuning uchun bitta tuzuk qissa bilmayapti hozir. Ertaga bir ayol, bir xonadonga bir kelin kelsa, uni qaynona, qaynotani haqqini biladigan, erini haqqini bir biladigan. Bu juda muhimku, oilani osoyishtaligi, oromi, xotirjamlik. Litaskunu ilayho deyapti Xudo Qur'onda. Bu oyat nikoh to'g'risida. Axir yigitlar uyga borganda butun vujudidan charchog'i chiqib, butun hayotidagi tashvishi ketib, orom olish kerak, xotirjam bo'lish kerak uyga borganda, rohat olish kerak u. Uning uchun ayol pokiza bo'lish kerak, ayol ibbatli bo'lish kerak, ayol diyonatli bo'lish kerak. U ayol yaqinda bo'lajak farzandni onasi-ku, jamiyatni tayyorlaydigan-ku bu. Mana shu Murodxon birodarimiz Alloh rozi bo'lsin, men o'ylaymanki, hozirgi kunda eng o'sha qiziniga e'tibor bergan, qizini tarbiyalagan bu birodarimiz shu. Alloh rozi bo'lsin. Men bu gapni nimaga aytayapman? Bu kelinni munosib joyga deb biz bildik, aqli qosirimiz bilan iloyim munosib bo'lgan bo'lsin. O'g'lini qori qilgan Mubashshirxon o'g'lini, Mutahhir o'g'lini qori qilganga beryapmiz. Bu Mubashshirxon 4ta non ko'tarib biror marta bir ko'rganmas. Uni yomir moddiy, ma'naviy xizmatini qilganmas.
Huda andayam ki yapam rasa kamolatga yetganda rossa havas qiladigan paytida ikki qo'llab Allohni amri ekan berib turibdi. Men 4 ta qizim bor. Osmondan yulduzni olib bergim keladi qizlarimga. Qizdan ko'ra ulug', qizdan ko'ra hasanotlik qizga Xudo jannatni va'da qilib turibdi. Jannatni va'da qilgan bu bundan ulug' biror bir zot bormi? A? Oilamizning barakotiku bu. Hayotimizning mazmuniku bu qizlar, a? Bu qiz bolani 18 yoshgacha nima kunlarni ko'rmaydi. Ayniqsa 5-6 yilgi holatimiz qizini ehtiyot qilishlik qanchalik qiyin bo'ldi. O'sha sinov ko'rib, sinovli kunlardan bu qandoq mustahkam sabot bilan o'tdi bu birodarimiz. Men bu gapni qudalarga aytayapman. Qudalarga aytayapman, Mubashirxon, katta oya borla degan bir umidvoram bo'ldik. Katta oya borla Xudo xolasa. O'ydagi oya bilan birgalikda avaylab asraysiz. Buni ham moddiy, ham ma'naviy mas'uliyati tamom mana shu soatdan boshlab sizning zimmangizga o'tdi. Bu kishi o'z zimmasini, vazifasini ado etdi. Alloh rozi bo'lsin bu kishidan. Bugundan boshlab buni moddiy tarafi ham, sihhatu salomatiyu, hamma nafaqotiyu, qolaversa buni ma'naviyatini ham yuksalishini zimmasi o'sha qori Mubashirxon, Mutahhirxonning zimmasiga. Mubashirxon esa bunga mas'ul. O'yda oya bunga boshliq. Omonat qilib sizga tutdi. Qiz bola o'zi birovni qasmi deyiladi. Qiz bola boqqan bu odam biladi buni. 18 yil omonat ushlaydi qizni ota-ona. O'zini farzandini omonat ushlaydi. Shundoq omonat qilib bir kishiga berganda uni tahqirlaydigan, kamsitadigan, undan qancha tama qiladigan bechoralar, musulmonman deb da'vo qiladiganlar bor. Ming afsus. Bizni millatimiz, bizni dinimizga juda ham nuqs bo'ladiki bu. Mana shunaqalar bor. Sal o'zimizni o'ylaylik, qizlarimizga qaraylik birodarlar. Qizlarimizni ma'naviyatiga qaraylik. Qiz bolani boqib bo'lsa talamosh bo'lar ekan. Ha, mamman degan qazolar, qazo-qazolar man kelin qilaman derkan, hech nimasi kerakmas derkan. Biz bo'lsa 6 yoshdan qilsa ortadi, 7 yoshdan bo'lsa yetadi degan sandiqni turg'izib bilan ovora bo'layotibmiz. Uni o'rniga ma'naviyatiga qarab qo'ysak, uni pokizaligiga, aqidasiga yu, odobiga yu, taqvosiga yu, ma'rifatiga qarasak, mashalloh, o'z vazifamizni, burchimizni ado qilib qo'ygan bo'lar ekanmiz. Sizlarga, xudoylarga omonat topshiryapmiz. Omonatni haqqini ado etishlikka duo qilgani keldik bu yerga. Biz Murodxon hammamizni jamlashlaridan e'loni nikoh bitta bo'lsa, birinchisi bo'lsa, ikkinchisi mana shu omonatni biz topshiryapmiz. Shu omonatni kamo haqquhu ado etishlik uchun Xudo duo qilamiz. Duo qilaylik. Amin. Kamo haqquhu ado etishlik uchun bu qudalarimizga, Mubashirxon birodarimizga, o'hda ayli ahliyalar bilan Mutahhir qoriga, qori Qur'on muborak bo'lsin sizga. Qori bo'lgan bilan ish bitdi emas. Endi amalga keldingiz. Alloh oqsatib qo'ymasin sizni. Uni ahkomlardagi har bir oyat sizning uchun nozil bo'lgan. Sizga katta bir vazifa yuklandi bugundan boshlab. Alloh sizga o'zi quvvat bersin, himmat bersin, salohiyat bersin, aql hush bersin, omonatni ado etishlik uchun Xudo tavfiq bersin. Shunday bir go'zal muomalada bo'lib omonatni shunday haqqini ado etingki, toyinki ota-onangiz mashalloh shundoq farzandimizni shundoq tarbiyalab qo'ygan ekanmiz deb sizdan minnatdor bo'lib haqqingizga duoda bo'lsin. Bugundan boshlab ikki ota, ikki ona sizga muborak bo'lsin. Alloh shularni rozi qilib, ikki dunyoni saodatiga ega bo'ling. Kelgan barcha qadamlarga hasanot Alloh ajri azim bersin. Qolganlarimizga ham Xudo shunaqa chiroyli to'ylar nasib bo'lsin. Ammo eng muhimi qizlarimizga, asosiy meni so'zim qizlarimizga bir e'tibor beraylik. Ozgina sabr qilaylik dunyoda. Ozgina sabr qilsak Robbil izzani huzuriga borganda Alloh jalla va alo
mübarek olsun dedi. Paniyamı bima sabertum udhuluha bima sabertum udhulul cennete bima sabertum paniyamı ukubaddar dedi. O da Kur'an'da ayıp durdu. Kirine indi bana cennetke. Kirine bu kirişine sabır tutayım ben kiresine. Dünyada sabır kıldığını bana indi sileke cennet dedi. Gonga az yine sabır kılaylık. Allah hemenimizde sabır versin. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Rahmetik ya Rabbim. Bir an gittin mi? Hemen yok herhalde bu ya. Allah başımızdan dua kutlayın indi. Kuda indi menge münefe bir salahiyyatın bu misiyem him gir gayret vergen kuda menge. Gayret indi Allah maşallah. Allah reksin. Allah bizi tavşırdık amanet. Kabul kıldıyız mı? Kuda mübarek kısın sizi. Allah mübarek kısın. Mutluluk kısın. Kuda vergen mübarek kısın. Allah'ım barik kısım.